O'sha demxonalarda o'tmish qoldi-da, ularda qolib ketardik-da 10 ta bint bilan zonalarda. To'plangan o'tlarimiz doim ko'prikda talash bo'lardi, yotganida mo'ylovli Viktor Birat. Bootcamp uzra uchardi samolyotlar hammasida, kimlardir janjallashib ketar edi bir pasda. Orada qiz gapirsa, hamma muloyim bo'lardi, kim chiroyli gapirsa ham, ona aybdor bo'lardi. Tan olish kerak, bu patrol hech kimga yoqmas edi. Menimcha, hamma bundan doim hatlab o'tar edi. Aytishim kerak, yashirmay, bu ayni haqiqat. Kimnidir sog'inganda hamma shunga kelar edi. Turib tushganda aytmasdan doim birinchi borardik. Sherik yiqilgan bo'lsa ham, doim loot ga shoshilardik. Esingdami, do'stim, Teslani olib qochganimiz, so'ng o'sha mashinada rasmlarga tushganimiz? Xayr, endi lahzalar.